Nechi pul ekan bu somon press? 15 ming so'm arpa turibdi. Arpanikimi bu? Yangi o'rim bu. 15 ming so'm, размер lar 91 lim mana. Narxini o'tib berasizmi buni? Kelishtirib, ko'proq olgan. Ayting, nomeringizni ayting. Bir u yoqdiki bu bizda yo'q telefon. Kimnikida? Nechi pul deyapsiz? Yo'q, aka, sizdanmi bu? Telefon nomerini aytib yuboring. 97 617 Mana oling, mana oling. 64 66. Dastlab qayergacha bu? Ha, shaharcha ham, shahar chiqmaslar. Aka mana bu. Mana shahar degan dastlabki. Aka narx nechi pul? Mana. Bu qancha ekanda? 25, birinchi o'rin bu yerda. Размер lar 80-90 ya. Narxini o'tib ham berasizmi buni? 24. 24. Ayting nomerni. 97 97 953 953 89 81. 89 81. Dastlabki qayergacha bu? Qarshi. Faqat Qarshi shaharcha ham. G'uzorga. Shu Qashqadaryo oblast bo'ylab chiqasizlar, narxini kelishsanglar. Bo'ldi. Nechi pul ekan beda pirslar? Beda pirsni 26 deyapmiz. 26 birinchi o'rin ha bu. Ha, bu bir. 80-90 liga размер i. Bu ham sizdan. Ha, Bu ham shu narx ha? shu. Narxini o'tib berasiz. Ha, kelishamiz. Ayting nomer. 97 97 lik 293 11 21. 293 11 21 1. 1. Dastlabki Kelishib. Bu. Narxdan kelsa oblast bo'ylab chiqarasizlar. Shunday. Narxiga shu. Bo'ldi. Bu kimdan ekan bu? Bu ham sizdanmi? Ikkinchi o'rin bolalar. Ikkinchi o'rin bedan nechi puldi bu? 28 ming. Puldi.